Mana bu akamiz videolarini ko'pchilik tashladi. Hozir shu videoga ответ qilishga harakat qilib ko'ramiz. O'xshasa, kommentariyaga "Olg'a, O'zbekiston" deb поддержка ni, layklarni ayamaymiz. Temurbek tug'yondir, Temur Malikning ohidir, To'mari. Balon topolmadik. Arqaga 8 kilolik toshlar solib, shu videoga ответ qilamiz. Yurtni bayrog'ini barang ko'tarib, butun dunyoga tanitaylik. O'zbekiston vatanimizni hamma bilsin deb harakat qilayotgan bu sportchi ukalarimiz, qizlar, hammalariga Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Men dunyoni nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zimga bek, o'zim sulton, sen taxta Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deyman, topingan koshonam deyman. Поддержка ni ayamaymiz. Kommentariyaga "Olg'a, O'zbekiston" deb yozib ketamiz. Sen xo'jandsan Chingizlarga darvozasi.